Mana 1-oktyabr. Xudo xohlasa. Nima bo'ldi? Sekund turdi, qo'yishdi. Ha, gap yo'q lekin. Mana qo'y. Oh, mana bolalar. Mana bizlarni, Universitetga akasi. mana bizlarni koyamiz tushdi. Nuqola bayramlarda tushyapti. İyi to'xtab o'tgan. 1-sentyabrda tushuvdi. Ha? 1-sentyabrda 31-avgustda tushuvdi. Ha, 1-sentyabr edi tushgan kuni, bayram edi. Birda tushar ekanda o'zi. Ha, bo'ldi, o'lib qoldi. Mana bolalar. Yo'q, yo'q. Voy, voy. Mana bolalar, bizlarni aksariy balig'imiz tushibdi. Bittada tushdi. Bayramga. Oddiy tushdi o'zi. Bir dona baliq bo'ldi. Bir dona. 100 mingta baliq ichida nasib qildi. Ulug'bek aka, shuni oling. Ana bolalar. Kim beradi endi buni 100 so'mini? Man beraman, kim beradi 100 so'mini? 100 so'm. Qovoraymi, Ulug'bek? Mana bolalar. O'ldirmoqchimisiz deyman, baliqni. Yo'q, o'ldirmaymiz endi. Hozirgi ishlasi qilmayam, dori qor. Yo'q, ishlasi qilmaymiz. Mana bolalar, qo'yani qo'yib yuboramiz yana. Ketdi. Qovoraymi aka? Qovoraymi? Qo'yib yubordik, ketdi. Ana Gap yo'q. 1-oktyabr. Yana kimda kim qo'yani ushlasa, yana 100 dollar bor, bolalar. Bor. Bo'l, mana qilib sirasi. Qo'ya chiqdi bolalar.